assalomu alaykum amerika ovozining xalqaro hayot dasturi yana xonadoningiz mehmoni bugun yigirma ikkinchi sentyabr chorshanba bugungi xabarlar bilan sizlarni men odil ro'zaliyev tanishtiraman bmt bosh assambleyasining yetmish oltinchi sessiyasida delegatlarga birinchilardan murojaat qilgan aqsh prezidenti jo bayden jahon rahbarlarini dunyo yuzlashayotgan tahdidlarga qarshi birgalikda kurashishga chaqirdi pandemiyaga barham berish iqlim o'zgarishi bilan shug'ullanish global siyosatdagi o'zgarishlarni nazorat qilish savdo kiberxavfsizlik, yangi texnologiyalar kabi muhim sohalarda xalqaro qoidalarni tartibga solish bugungi terrorizm tahdidi bilan yuzlashishda aqsh dunyoga yordam berishga tayyor dedi bayden aqsh rahbari xitoy va rossiya bilan kuchayayotgan ziddiyatlarni tan olgan holda yirik davlatlar aloqalarini yo'lga solib mojarolarning oldini olishi kerak dedi qo'shma shtatlar o'zaro muammolarni tinch yo'l bilan hal qilishga bel bog'lagan har bir mamlakat bilan ishlashga tayyor garchi boshqa sohalarda ular bilan kelisha olmayotgan bo'lsak-da. buning uddasidan chiqa olmasak, oqibatlari hammaga birday yomon bo'ladi dedi bayden bmt bosh kotibi antonio Guterres zudlik bilan chora ko'rishga chaqirdi. Covid va iqlim o'zgarishi jamiyatlar va sayyoramizdagi jiddiy zaifliklarni oshkor etdi am bunday ulkan muammolarni tan olish o'rniga biz kibrga berilyapmiz birdamlikka kelishish o'rniga halokat tomon qadam tashlayapmiz dedi u bayden rivojlanayotgan mamlakatlarga iqlim o'zgarishining asoratlari bilan kurashish hamda iqtisodiyotlarni yashilroq qilish uchun 11.4 bir butun o'ndan to'rt milliard dollar ajratishga so'z berdi ba'zilar bu va'daga shubha bilan qarayapti aqsh also... katta va'dalar berib pul ajratishga kelganda chekinishini ko'p ko'rganmiz dedi Washingtondagi strategik va wa xalqaro izlanishlar markazidan jozef maykut baydenning bmtdagi ma'ruzasi ko'p tomonlama hamkorlik va globalizm rad etgan sobiq prezident donald trampnikidan farq qiladi biroq ittifoqchilarni amerika siyosati o'zgarganiga ishontirish oson bo'lmaydi afg'onistonda evakuatsiyaning so'nggi kunlaridagi noxushlik ko'p mamlakatlarda xavotir uyg'otdi nazarimda prezident bayden bmt bosh assambleyasi majlislari kabi global forumlardan dunyoga jumladan nato va osiyodagi ittifoqchilarga muhim signal yuborishda foydalanishi kerak u ham bo'lsa Afg'on tonda sodir bo'lgan voqeaga qaramay aqsh ittifoqchilar va hamkorlarga sodiq ekanini bildirishi lozim deydi vashingtondagi wilson tahlil markazidan Michael kugelman evakuatsiya tartibsiz bo'lganiga qaramay bayden aqshning afg'onistonni tark etganini tinimsiz urushga chek qo'yish va tinimsiz diplomatiya yangi davrining boshlanishi deb atadi bugun ukraina prezidenti vladimir zelenskiyning birinchi yordamchisi sergey sheferning avtomobili kiyevda noma'lum shaxslar tomonidan o'qqa tutildi ba'zilar buning rasmiyga yoki prezidentga ogohlantirish ekanini aytmoqda siyosatchi shikast yemagan voqea ertalab sodir bo'lgan avtomobilga o'nta o'q tekkan jinoiy ish qo'zg'atilgan prezident zelenskiyning o'zi hozir nyu yorkda bmt bosh assambleyasi sessiyasida qatnashmoqda u bu ishga kim qo'l urganini bilmasligini aytdibosh assambleyadagi ma'ruzamdan so'ng ukrainaga qaytaman bu ish ortida qanday kuchlar turganidan xabarim yo'q balki ichki kuchlardir balki tashqi dedi u prezidentning xalq xizmatkori partiyasining parlamentdagi fraksiyasi rahbari david arahamiya voqeaga kontrabandachilar jinoiy avtoritetlar oligarx guruhlar yoki rossiyaliklar aloqador bo'lishi mumkin deya taxmin qildi kreml matbuot kotibi dmitriy peskovning bugun jurnalistlarga aytishicha rossiyaning bu ishga aloqasi yo'q к сожалениюafsuski bugungi kunda ukrainada nima sodir bo'lsayam har bir siyosatchi albatta rus iziga ishora qiladi ammo bu haqiqatdan yiroq bu har qalay haddan tashqari hissiyotli holatdan dalolat dedi peskov ukraina parlamenti shu hafta yirik biznesning mamlakatdagi siyosiy qarorlarga aralashuvini cheklovchi qonun loyihasini qabul qilishi kutilmoqda zelenskiy saylov kompaniyasi paytida oligarxlar va korrupsiyaga qarshi kurashishga so'z bergan edi ukrarahbarining maslahatchilaridan biri Mikhailo podolyakning aytishicha sheferning joniga suiqasd harakati ana shu kurashga munosabat bo'lishi mumkin biz bu hujumni davlat rahbarining faol siyosatiga qarshi agressiv va qurolli kampaniya deb ko'ramiz dedi podalyak unga ko'ra prezident zelenskiy rejadagi islohotlardan voz kechibgina qolmay ularni kuchaytiradi ham kelayotgan yakshanba germaniyada parlament saylovlari mamlakatni o'n olti yildan beri boshqarayotgan angela merkel hokimiyatdan ketmoqda yangi rahbarga ko'plab vazifalar meros bo'lib qolyapti xususan xitoyning yuksalishi gamburg bandargohi germaniyadagi eng yirik port bo'lib har yili 8,5 yarim million konteyner shu yerdan o'tadi shuning salkam uchdan biri xitoydan keladi yoki xitoyga boradi bu yuk hajmi bo'yicha ikkinchi o'rinda turgan aqshdan 4 barabar ko'p xitoyning davlatga qarashli kosko yuk kompaniyasi bandargoh hissalarining dan birini sotib olmoqchi port egalari va shahar meri kelishuv gamburg taraqqiyotiga hissa qo'shadi deya uni qo'llab quvvatlamoqda tanqidchilar germaniya ogoh bo'lishi kerak deydi In China, business. xitoyda biznes rejalar doim ham biznes uchun tuzilmaydi ular kommunistik partiyaning siyosiy qarorlaridir shu sabab bunday kelishuvlarni elakdan o'tkazishimiz kerak undan ko'ra gamburg va shanxay bandargohlarining hissalari bilan boshlaganimiz ma'qulroq deydi nasroniy demokratlar partiyasidan parlament deputati yurgin Hart. xitoy xorijiy kompaniyalarga o'z infratuzilmasiga egalik qilishga ruxsat bermaydi germaniyaning geosiyosiy bosh og'rig'i ham gamburgnikiga o'xshaydi xitoy do'stmi yoki yov so'nggi yillarda ikki mamlakat o'rtasidagi aloqalar pekinning uyg'urlarga bo'lgan muomalasi gonkongda demokratik huquqlarni taqib etishi janubiy xitoy dengizida harbiy infratuzilmalarni kengaytirishi sabab taranglashgan germaniya arosatda deydi tahlilchi leana fiks yevropa va yevropa ittifoqi qanday siyosatni yuritishni bilmay turibdi bir tomondan aqsh bosim qo'yyapti ikkinchi tomondan esa a'zo davlatlarning iqtisodiy manfaatlari ko'p jihatdan xitoy bilan savdoga bog'liq deydi gamburgdagi korber stiftung xalqaro aloqalar jamg'armasi eksperti so'nggi ommaviy so'rov natijalari germaniya rahbariyati xalq bilan ham fikr emasligini Aholining public... xitoyga qarshi sanktsiyalar bo'yicha fikrini bilishni istadik garchi bu germaniya iqtisodiyotiga zarar bo'lsa-da, aksariyat odamlar inson huquqlari masalasini ustuvor deb bilib sanktsiyalarni olqishlashini bildirdi deydi Fix. rossiya masalasida ham germaniya sharq bilan g'arb o'rtasida turib qolgan rossiya 2014 yilda qrimni ukrainadan tortib olganiga qaramay kansler angela merkel qurilishi shu oy yakunlangan shimoliy oqim 2 gaz quvuri loyihasini qo'llab quvvatladi rossiya ukrainani aylanib o'tuvchi quvur orqali germaniyaga gaz uzatadi eski quvurlar yevropaga ukraina orqali o'tadi va Kiev tranzit uchun to'lovlardan yaxshi daromad ko'ryapti ukraina prezidenti

Opposition... aqshning bu masalaga keskin e'tirozi germaniya noroziligiga sabab bo'ldi berlin buni energetika siyosatiga aralashuv deb ko'rdi dedi tahlilchi liana Fix. germaniyaning yangi rahbariga xalqaro aloqalarda oson bo'lmaydi dedi berlinlik siyosatshunos gero noygb aksariyat odamlar germaniya inqirozga uchragan degan fikrda globalizatsiya afg'on urushi yevropadagi mojarolar bilan shug'ullanish kerak globalizatsiyaning ish o'rinlariga ta'siri migratsiya iqlim o'zgarishi ham bor merkeldan keyin keladigan odamning xalqaro tajribasi cheklangan yoki umuman bo'lmasligi mumkin deydi berlindagi fray universiteti professori merkel murosa va muloqotni doim afzal ko'rgan yangi rahbar germaniyani farovonlikka yetaklashda xalqaro raqiblar bilan qanday siyosat yuritadi dunyo germaniyaning yangi davrga qadam qo'yishini diqqat bilan kuzatadi bayden ma'muriyati aqsh janubiy chegarasida to'planib qolgan o'n ikki mingdan ziyod gaitilik migrantni vataniga ommaviy ravishda deportatsiya qilmoqda ba'zilar oq uyning bu siyosatini tanqid qilyapti bu gaitiliklarning omadi bor ekan ular aqshda qolish imkoniga ega bo'ldi hozircha vaqtincha texasning del rio shahridagi chegarada to'planib turgan ko'plab boshqa vatandoshlari esa yurtiga qaytarilmoqda migrantlar bilan shug'ullanuvchi advokatlarning aytishicha zaif deb topilganlari qoldirilyapti piyoda yurishga majbur bo'ldik qir adirlardan daryodan o'tdik oson bo'lmadi ammo xudoga shukr shu yerdamiz deydi ulardan biri mishelin batiste 3 yil chilida yashab ko'chada narsa sotish bilan tirikchilik qildi vatandoshlarning aqshga ketayotganini eshitib ularga qo'shildi yana bir gaitilik marianj verna esa braziliyadan yo'lga chiqib ikki oy deganda de aqshga keldi meksikani aqshga ulovchi akuna del rio ko'prigi ostida o'tgan so'nggi olti kun qiyin bo'ldi deydi u uch kunda bir bo'lak non bilan kichik shishada suv ichdim deydi u gerlin jozef gaitilik migrantlar huquqlarini himoya qiluvchi tashkilot rahbari birth... ayollar ko'prik ostida tug'yapti vaziyat ayanchli ona sifatida ayol sifatida gaitilik sifatida amerikalik sifatida qora tanli ayol sifatida ko'rayotganlarimni qabul qila olmayman deydi u huquq faollari bayden ma'muriyatining sobiq prezident donald tramp paytida qabul qilingan 42 raqamli farmonga ko'ra ish tutayotganini kamsitish deb atamoqda ushbu qoida covid 19 sharoitida migrantlar to'planishining oldini olish uchun ularni deportatsiya qilishga imkon beradi. Giving... Farmon aqsh hukumatiga bu odamlarning dardini tinglamasdan chiqarib yuborish huquqini beradi deydi immigratsiya masalalari bo'yicha advokat jozef makkandal shampan bayden ma'muriyati federal sudyaning 42 raqamli farmondan bolali oilalarni chiqarib yuborishda foydalanishni taqiqlovchi qarori ustidan shikoyat qildi sudya qarorni bajarishga 2 hafta muhlat berdi We've been conveying... biz migrantlarga 42 ikkinchi raqamli farmonni ishga um, solishimizni um, aytib um, hozir kelmang deyapmiz gap faqat amerikaliklarni virusdan himoya qilishda emas balki ommaviy ravishda kelayotgan migrantlarning o'zini ham deydi oq uy matbuot kotibasi jen psaki ba'zilar nazarida tramp farmoni hammaga nisbatan birday qo'llanilmayapti Vanderbilt universitetida huquqshunoslik bo'yicha professor karla makkandersning aytishicha venesuelalik ayrim migrantlarga siyosiy boshpana uchun suhbatdan o'tishga ruxsat berilgan you... odamlar nega gaitiliklarga bunday imkoniyat berilmayotganiga hayron deydi makkanders chegara patruli agentlarining otda o'tirgan suratlari tanqidlarga sabab bo'ldi bayden ma'muriyati vakili bu ish to'g'ri emasligini va surishtirilishini bildirdi gerlin jozef aqsh tarixidagi irqchilikka ishora qilarkan bunday tasvirlar ayniqsa og'riqli ekanini aytadi People... ot minib chegarada qora tanli odamlarni ushlashga harakat qilish irqiy tenglikka ziddir deydi mutaxassis oz sonli odamlar aqshda qolganini nishonlayotgan bir paytda ko'plab vatandoshlari ortga qaytishga majbur bu dasturimizdan o'rin olgan eng so'nggi xabar edi sizlar bilan endi ertaga ko'rishamiz salomat bo'ling